Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun o'zbek milliy oshxonasining ko'rki bo'lgan osh va norin kabi taomlar bilan iste'mol qilinadigan qazini uy sharoitida tayyorlaymiz. Buning uchun bizga yog'li ot go'shti, tuz va ziravorlar kerak bo'ladi. Tuz va ziravorlar ot go'shti miqdoriga qarab solinadi. Men 3 kg ot go'shtiga 3 osh qoshiq tuz, 1,5 osh qoshiq zira, 2 choy qoshig'i murch ishlatdim. Ziravorlarni qo'shib aralashtiramiz. Ot go'shtini 3-4 cm qalinlikda uzunasiga kesib chiqamiz. Kesilgan go'shtni idishga bir qator solib, ustiga ziravorlarni sepamiz. Ustidan yana bir qator go'sht qo'yib, ziravorni sepamiz. Shu shaklda barcha go'shtimizni qavat qilib, tuzlab chiqamiz. Ustiga qopqoqni yopib, 48 soatga muzlatgichga qo'yamiz. 2 kun davomida tuz, zira, murch ot go'shtiga singib, ajoyib ta'm beradi. 2 kun o'tdi. Endi ot ichagini yaxshilab yuvib, tozalaymiz. 35-40 cm uzunlikda kesib, bir uchini kanob ip bilan bog'laymiz va kesilgan go'shtdan solib, ichakni to'ldiramiz. Og'zini ip bilan yaxshilab bog'laymiz. Endi bir idishga to'ldirilgan ichakni solib, ustiga botkurdek suv solamiz va qaynatamiz. Qaynagach, ustidagi ko'piklarni olamiz. Qaynaganda yorilib ketmasligi uchun igna bilan 2-3 joyidan teshib chiqamiz. Qazini 3-3,5 soat past olovda qaynatamiz. Qazimiz tayyor bo'ldi, idishdan olib sovutib qo'yamiz. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va o'z fikringizni yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.